pasan 103 kilometr tortish 5% ba'zan har doimmas qo'lingizdan kelgancha harakat qilishingiz kerak edi kimnidir tortish yoki kimgadir tushuntirish bo'yicha ortiq bilanmas. Chunki ba'zan shunday ruhlar bo'ladiki, ruhni tanlov bo'yicha kelganda u ba'zan o'sishib tanlab kelgan bo'ladi, ba'zan u shunchaki kuzatuvchi ruh bo'lib kelgan bo'ladi. Shunchaki u hech narsa uchun harakat qilmaydi, qiziqtirmaydi uni pullar, jamiyatdagi o'rni hech narsa qiziqtirmaydi. Shunchaki qorni to'ysa, uxlasa, yotsa bo'ldi tom. Shuni o'zidan ko'ngli to'q. Intellektgani yo'q, men hokim bo'lishim kerak, men prezident bo'lishim kerak, unda unaqa nazar o'zi yo'q. Qarasangiz, aksariyat qishloq aholisi mana shunday yashaydi. Hech narsaga harakat yo'q, bugun kun o'tsa, qorni to'ysa, bo'ldi xursand. Mana bu kuzatuvchi ruhlar. Shunday ruhlar bo'ladiki, tinmay harakatdagi o'suvchi ruhga yarimta gap gapirsangiz ham olib ketadi. Kuzatuvchi ruhga gapirishda foydasi yo'q. Da, yashaveradi. Tanlov shunday qo'yilgan. Meni bizani Qashqadaryoda shunday qo'shnimiz bo'lardi-da. Yaxshi ko'rardik. Tinmay o'sha yerga boraverardik-da. Bolalari bilan o'ynardik bolaligimizda. U yoqdagina anaqa chor devor. Lekin har kuni, например, bizanikida har kuni o'sish ekonomik qilinadi, shu yangi uy qurish uchun, yana yangi uy qurish uchun yoki mashina olish uchun harakat bo'lganligi uchun bizani uyimizda bug'doy non qilinadi. Bug'doy undan non qilinadi. Tegirmondan chiqqan. Bu endi bir 25 yillik gapda, 20 yillik gap. Ularniki oddiygina chor devor. Yangi uchastka tashlashga planman. Hech narsaga plan yo'q. Lekin ularniki высший sort, undan mazza qilib non yeyishadi. Mazza qilib bo'ldi. Har kuni mazza qilib yashaveradi. Shu высший sort un, undan qilingan non va bitib kosaga suv. Issiq-issiq botir-botir yeyishaveradi. Mazza qilib, shu mazza. Shu bilan mazza qilib yashashadi. Hay, qora bug'doynikini yesak nima qilibdi? Uchastkamizni sal kengaytirardik degan narsa umuman xayollaridan o'tmaydiham. Kelmaydiham. Na uy olishimiz kerak, na to'y qilishimiz kerak. Bunaqa fikrda o'zi yo'q bo'ladi. Mazza qilib yashashadi. Ishimni kengaytirishim kerak, bog'larni uylantirishim kerak, unisiga sarpa qilishim kerak. Umuman qizig'i yo'q bo'lgan. Bomdodda borib masjidda o'qib kelishadi. O'zi bu yog'iga dam olishadi faqat. Hovlida daraxtlar nimadir qilish kerak desa qilishadi. I bo'ldi. Daraxtlar hosilga kirgan paytda yeyishadi. Yopishadi bonkani. Ish hayot tarzida mazza qilib yashaydi. Bir devor qo'shnimiz. Bizanikida umuman ertalab qo'ros chiqmasdan oldin onam bilan dinlab uyg'ongan, bizani cho'miltirgan, bog'chaga jo'natgan, yana bir pokoleniyani maktabga jo'natgan, o'zlari kiyingan, choy tayyorlagan, choy yig'ishtirgan, yugur-yugur hayot, qizg'in hayot. Qizg'ini ham qanday? Yugur-yugur pul top. 10 ta xonali uy tashlab qo'yilgan fundamentni uni tezroq ko'tarish kerak, birini ichini avoy qilish kerak, birini ichini albastir qilish kerak, nimadirlarda tushunyapti gapiryapman. Xullas, qilinishi kerak bo'lgan narsalarni taqalashtirib tashlangan. Tiqishtirib tashlangan.
Ondan keyin mana bola boshqa kirgizishimiz kerak bunisini, erga berishimiz kerak, mana unisiga sarf olishimiz kerak, buni kontraktdan to'lashimiz kerak, ana pulga mashina olish kerak. Xullas tinim yo'q. Bu o'sishga keyinroq. Qo'shnimiz shunchaki kuzatuvchi ruh. Daje dadam bolalarini hammasini o'qitayotganini ularga qiziq. Nimaga bular o'qityapti? Nimaga kerak o'qish? Unaqa savol absolyutli yo'q. Faqat to'rtta qizlari bor edi. To'rtta qizlar maktabni bitirgan xolos. Hozir xuddi shunday. Hozir endi ular qarishdi. To'rtta qizni chiqarib bo'lishdi. Hozir kenja qizlari kuyovlari bilan kelib ularnikida turibdi. Yana shu turish. Endi navoralar, masalan, dadam navoralar bilan o'ynaydi. Porke. Yana o'sha kuzatuvchi ruh. Va yana o'sha uchi. Nazarimda yana madam qizlar kuyov bilan chuchuk o'zgarish bo'lgan. Anaqa darvozaxona o'zgartirilgan ekan bir o'tganimda ko'rganimda. Loylari ham tushib ketgan edi-da. Qarasam darvozaxonaga yangi kelgan kuyov nimalar tashigan, xullas o'zgartirgan. Menimcha ozgina o'zgarish bo'lgan. Chunki baribir o'sha kuzatuvchi tipda tanlangan ruhni xonadon edi. Qizi va kuyovi undan sal ortiq bo'lib olishi mumkin. Lekin ular ham kuzatuvchi. Uy. Abbasada hozir onam bilan dadam yoshlari oltmishda. Hali uyda turishmaydi. Halim. Qo'shnimiz faqat hozir o'tirib namozlarni o'qiydi-da, mazza qilib televizor ko'rib dam oladi hozir ham. Dadamlar namozini o'qiydi-da, lekin o'tirmaydi absolyutno. Hali dalaga ketadi, hali yoqqa ketadi, hali bu yoqqa ketadi, hali muhokamada yig'ilish bor. Tinim yo'q. 63-da. Ya'ni ruh mana ikkita tanim. Demak, kimgadir o'rgatsangiz oladi va izingizdan ketadi. Kimgadir o'rgatsangiz ham foydasi yo'q. Shuning uchun ba'zan faqat o'zingiz ketishingizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Ba'zan sal o'rgatsangiz ortingizda ergashib ketishi. Buning uchun o'zingiz aytdi. Bu ham bir soxta munosabatingiz bo'ladi. Sizlik soxta. Ну, o'zingizdan talab qilmang, boshlanishda ular shunday qabul qilish. Boshlanishda. Siz ham ularga tushunishi, nimaga tushunmaydi degan narsani qo'ymang. Ular faqat kuzatuvchi ruhdir. Просто qo'y. Просто o'zingiz bilan ishlayotgan paytingizda ularga yoqsa qo'shilib ketadi. Qarab ko'ring, bitta-bitta yordam berib ko'ring-da, ular tomonga ham bir qadam tashlab qo'yavering baribir. Bir qadam ularga tashlab qo'ygan paytingizda sizni sezishsin-da. Lekin shartsiz, nimaga ular tushunmaydi? Nimaga men atrofimda gapni tupoy? Mana shunaqa narsa ketmasin-da. Sizni tupoy sifatida ularga energetika yubordingizmi? Sizga ham xuddi shuni yubordim. Shuni gapirsanmi? Mana shu tadbiq bo'ladigan jarayonku, o'zi kimningdir darajasi pastroq bo'lar, kimningdir baland, sizniki kimdan kimnikidirdan past, buni menimcha e'tibor qilishni ham kerak. Hammaning darajasi har xil bo'ladi, hech qachon to'g'ri bo'lmaydi-ku. Bir-biriga nisbatan tushunish qiyin bo'layotganligi uchun aytilyapti hozir. Oilamdagilar bilan bir-birimiz tushunolmaymiz degan ma'noda gapiryapti. Yo'q, past darajami? Past darajadagi odamni past darajada gaplashish kerak emasmi? To'g'ri, shunga bilasiz, boshqa gapingiz yo'q.
Lekin o'zining gapizasida gaplashaman deyapti-da, to'g'rimi? Moslashuvchan bo'lish kerak. Moslashuvchan bo'lish kerak. Ularni rivoji uchun ozgina yordam berish kerak. Faqat o'zi ketish kerak. Ularga ham ozgina yordam berib qo'yilsa, sizga yetishlariga ozgina imkon yaratilsa, men buni eshitib tushunmaganman-da ko'p narsalarni. Xohlaysanmi senga ham olib beraman o'sha narsalarni, o'sha zapiskani senga ham beraman. Eshitib ko'rasanmi? Sizga o'sha insonlar kerakmi? O'sha insonlarni eshitishi uchun siz o'qigan narsalarni ular ham qabul qila olishi uchun daje kerak bo'lsa shikolad bilan olib borib ura berib. Sen eshitdingmi shikolad senga beraman. Sen mana shu narsaga amal qilsang men senga 1000 pul beraman har. Biz andalamiz shunaqa qilib ketdik. Mayli, zato yodlab olganmiz. Shartli munosabat, zato yodlangan. Nima? Qanday? Talab qilinmadi. Dadam aytardilar. Menga Qur'ondan bir bet yodlab bersang, seni har kuni yuzdaga olib chiqaman dedilar. Bir soat yuzdaga chiqamiz. Yodlab, masalan, yodlaymanmi? Yo'q. Zato dadamni deb bir pora yodlagan. Bizda ham shunaqa. Pul olish uchun yodlaydi, Qur'on o'rganadi. Ne? Zaten yodlandi. O'rganildi. Buni 100% shartli ham yozmaysiz. Sizdagi natija ularga kerakmi? Sizga kerak narsa ular berishadi. Sen berib ko'rasiz. Ulardagi natija sizga qiziqmi? Siz mushti nimadandir kechishga to'g'ri. Aksiya tirish bo'yicha savol bormi? Yo'q, menimcha. Davayda ozgina tanaffus qilaylik, sukut nima bo'lib ketdi-la?